bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa hozirgi kundagi ya'ni bir katta bir musulmonlarning musibatlaridan biri. Ahli kitoblarga uylansa bo'ladi deb turib, ahli kitoblarga uylanamiz deb o'zi asli ahli kitobligi ham noma'lum bo'lgan odamlar, ayollar bular. Xo'p, ahli kitob bo'lsam men cherkovga boribdi, boshqa hafta ahli kitob ekan demak. Ahli kitobga uylanaman deb uylanadi, lekin uylangandan keyin farzand bo'lsa, huquqlarda agar shar'iy bir huquqlarda shar'iy yechib beradigan bir mahkama bo'lmagandan keyin ko'proq huquqlar ular ayol tarafida bo'ladi. Mana farzandlar hozir inson o'zini farzandini o'shanday holatga tashlab ketishlikka majbur bo'ladi. O'sha uchun ham ya'ni o'zini dinidan bo'lmagan kishilarga uylanayotgan odamlarga katta bir misol mana shu narsa kattaroq bir ko'zini ochib inson hayotida kelajagini o'ylab ish qilishlik kerak bo'ladi. Bu holat endi Alloh yordam bersin, bu holat juda qiyin holat. Bunda biz nima deymiz? Faqatgina duo qilish. Alloh taologa ko'proq duo qilsinki, Alloh taolo uni mana shunday zoyi bo'lgan farzandlarini o'ziga qaytarib bersin. Allohga duo qilishdan boshqa ilojimiz yo'q. Vastainu bis sabri va solah. Sabr bilan, namoz bilan Alloh taolodan yordam so'ranglar deyilgan. Ya'ni bu katta bir fojia insonning farzandi o'shanday holatga kirib qolishligi. Fojia va inson majbur shu holatga hech narsa qila olmaydi. Borib bir kuch ko'rsatsa, uni melisaga yozib beradi, qamatadi. Undan ko'ra kattaroq zararga tushadi. Farzandlar yana o'sha holatda turaveradi, bu odam qamalgani qoladi. O'sha uchun inson hikmat bilan o'ylab ish qilishlik kerak. Bu holatda inson bilmadim bir narsa qilishligi juda ham qiyin. Harakat qilib ko'rib, agar o'sha onasini rozi qilib turib farzandlarni ololsa, nur ustiga nur. Agar ololsa, agar ololmaydigan bo'lsa, ko'pincha ololmaydi bunday holatda. Agar ololmaydigan bo'lsa, juda ham qiyin holatda bo'ladi. Bunda namoz o'qib, ko'p namoz o'qib Alloh taolodan yordam so'rash kerak. Alloh taolo o'zi qodir zot. O'zi osmondan yomg'ir yog'diradigan, shunday yo'q joydan ko'katlarni ko'kartiradigan zot, uni farzandlarini ham bir kun qaytarib o'zini oldiga olib qo'yishlikka Alloh taolo qodir bo'lgan zot. Bu holatda biz ham duo qilamiz, Alloh taolo o'zi qaytarsin farzandlarini va bu yoqdagi boshqa odamlarga bir katta bir ibrat bo'ladiki, mana shunday holatlar bo'lib qoladiki, inson o'zini farzandini shunday holatdan hech nima qila olmaydi, qutqarib ololmaysiz. Bor da'vat ham qila olmaysiz, aralasha olmaysiz ham. Endi uni nafaqasini berib turishligingiz nima bo'ladi endi uni? U boshqa dindagi odam bo'layotgan bo'lsa. O'zi din boshqa bo'lgandan keyin bu holatda bunday uzilib ketgandan keyin o'rtada aloqa uziladi. Uni nafaqasini berishlik uchun inson o'zini qaramog'idagi bo'lish kerak. Bunda hozir ya'ni unaqangi qilib turib boshqa din vakillaridan mansub bo'lib kelgan bo'lsa unda juda ham qiyin holatga tushgan bo'ladi. Allohu alam. Yana ham takror aytamizki, ko'proq duo qilib Allohdan yordam so'rasin. Alloh taolo bir yo'l ko'rsatadi o'zi inshaalloh.